Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi 25 kilovatli kotyolimizni Nukus rayonga dastavkaga chiqaryapmiz. O'zlari kelib bekityapti. Kerder ovul degan mahallaga boradi. Qiziqqan odamlar bo'lsa, yaqin joyda bo'lsangiz borib ko'rishingiz mumkin. Bu kotyolimiz uzoq yonuvchi aqlli kotyol. Bir kunlik zapravka, bir kunlik расходы 30 kilodan 50 kilogrammgacha bo'ladi bu kotyolimizning. Balanddan yonuvchi kotyol hisoblanadi. Bu balanddan tepadan yonuvchi verniy горение. Yopiq sistemalarga bemalol bo'ladi. Yopiq sistemalar bilan zakulibkalar qo'yilgan. Mabodo og'iz qopqoqlaridan tutun chiqib ketgan taqdirda bemalol regulibka qilasizmi bemalol. Az bizning shnurlar qo'yilgan tutamaslik uchun. Bu kotyolimizning materiallari ushli qora temirlardan bo'ldi. 2025-yilning may oyida 8,5 million so'mga berdik bu kotyolni. Kimga shunaqa kotyollar qiziq bo'lsa, bizning manzil Amudaryo tumani Mang'it shahri, eski paxta zavod ichida. Tanish-bilishlarimiz kotyol kerak deb yurgan bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'ying. Tushunmagan gaplaringiz bo'lsa, qiziqqan gaplaringiz bo'lsa, kommentariyada yozsangiz javob berib izohlarda qoldiramiz.